Ayağını zah polon götürdü. Bakarsak olsun. Zah polon. Formanı kim? Devre kaynağı. Hadi abi. Yerahtı kim? Devre kaynağı kim? Devre de zah polon mu? Hay bana geldi. Bekar hanım var. Yamşet. Ne böyle yaptı? Teşekkür et. Bekir. Yamşet. Aynen doğru ki. Şerara, alakam. Katta polvonning hammasiga yek qo'l yek qo'l. Bo'lmasa ayramiz polvon ko'r tashqari. Bir nachcha bo'lsin. Polvonni ehtiyot bo'yna, ehtiyot bo'yna polvonni. Burroq ehtiyot bo'l. Karama karama, sen çalış. Sen çalışın hadi. Şamrat, 105 ay yaşayan koy, paketim koymayasın. Ay var akalla. Ola. Tü. Oo. Elon.
18'e, Şorçu, Lelizm'e. Saat 10'da katta kuruş. Hadi olsun. Zohid polvon chiqyapti davraga. Zohid polvonning muxlislari juda ko'p. So'raganlar. Bosh tovoqqa. Ha, o'rtalar yechdingizlar. Bir chori qo'y. 200 mingda uzun ro'yandan Zohid polvon ko'tardi. Mana davra chiqib keldi. Marhamat, yurak urgan polvon kim bo'lsa chiqsin. Davom qiling. O'rtalar shunday. Avvaldan ham, keyin ham. Davrani 3 marta aylanadi. Hech kim chiqmasa zohid beramiz. Davom. 3 marta davra aylanadi. Bir qarsak bo'lsin. Zohid polvonning muxlislari uchun mana. Zohid polvonning muxlislari. Polvon bitta muxlislarga tilak bildirib yuboring. Janob, Alloh hammani ishini omadini bersin. Hammamizga ham o'sha to'ylar nasib bo'lsin, to'ylarda ko'rishaylik. Rahmat. Hammamizga to'y bo'lsin. Zohid polvonning muxlislari klass vaqt qo'llab-quvvatlab turamiz. Xudo xolasa Toshkentga musobaqaga ketyapti. Borib jonli efir qilib sizlarga prama efirda ko'rsatamiz kurashlarni. 19 dekabr kuni Toshkentda bo'ladi. Eng so'nggi kurash va ko'pkarlarni Surxon sport kanali eng birinchilardan bo'lib ko'rib kelyapsizlar. Albatta qo'llab-quvvatlab turasizlar. 535 oq Nexia 3 o'ngizlar chiqib ketish kerak ekan. O'rtalar Zohid polvonga borma. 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 Zohid polvonni oxiri bering o'rtalar. Surxondaryolar or uchun o'xshab. Zohidjon omadingiz. Amin. Allohu akbar. Bor. Zohid bekka mana 200 ming Ismat akasining nomidan. Bir duo ber Ismat akasiga ham qara. Nasib bo'lsa senda ular to'y bo'lsin, to'ylarni bersin nasib bo'lsa Xudo. Hammamizga nasib bersin. Amin, to'y bo'lasin. Allohu akbar. Zohid polvon qo'yni beringiz. Ehtiyat bo'l, hoja. Xo'p. Bog'ar. O'rtalar. Amin. Toy to'ylasin. Alloh akbar. E'tiborlaringiz uchun kattakon rahmat. Xudo xolasa ertaga Qumqo'rg'onda o'ktam jumma yapting. Katta ko'pkarisi bor, chiqadi albatta. Hamda Angor Qoraqirda ham katta kurash bor, albatta uning ham videosi chiqadi. Rahmat hammaning e'tiborlaringiz uchun.